Abi assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ertaga jangingiz bo'lib o'tadi. Tayyorgarliklar yaxshi bo'ldimi? Xudo xolasa ertaga jangimiz tayyorgarlik juda ham yaxshi bo'ldi. Xudo xolasa inshaalloh ertaga zirilishni chiroyli bo'lib ko'rsatamiz. Nasib. Bu Qozog'istonlik raqibingiz bor edi. Jangingiz atmay bo'lib ketdi. Bu sababini shuni aytib bersangiz. Bilamizki sportga juda qiziqadigan akalarimiz kanalimizda ko'p. Sizlar uchun ishonchli kommentariyada silka qoldirdim. Omad silkasi orqali o'tib barcha turdagi sport turlaridan mo'maygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting va hisobingizni xohlagancha to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Qozog'istonlik raqibim bilan bundan oldingi jangimda ham jang qilishim kerak edi. Tirsagidan travma olgan uchun atkas qilgandi. Bu safar ham bo'yiga 20 kun qolganda yana xuddi o'sha tirsagidan jarohat sababli operatsiya bo'ldim dedi. Bo'yda atkas qildi. Keyin menga boshqa mana rus sapernikni berishsin, bu olamni urushamiz xudo xolisi. Bu raqib endi kerak emas deb aytdingiz. Bundan keyingi jangda sizga chempionlik kamarini berishadimi? Nayza. Xudo xolisi endi men bu bola bilan boshqa urushish yoki boshqa nima qilish niyatim yo'q. Men ko'p qo'yish uchun kamar uchun harakat qilyapman. Xudo xolisi mana shu jangimdan keyin inshaalloh g'alaba qozonsam qo'yishga jang beramiz deyishgan. İnşallah. Hop. Orada janglaringiz kamayib ketdi. Oldin misol yilda 2-3 ta jang qilib yuruvdingiz. Bundan buyog'i kamroq qoldi. Sabab shu sababini aytib bersangiz. Buning sabablaridan bittasi men faqat MMA'dan emas, kurashdan ham musobaqalarga qatnashaman. Kurashdan musobaqalarda 100 kiloda qatnashaman. Shu sababli kurashdagi musobaqalarim sabab bo'ylarim sal kechikdi. Kurashdan musobaqalarga qatnashganim sabab MMA'ni sal to'xtatdik. Vaqti-vaqti bilan olib boryapmiz endi hammasini. Endi yiliga nechta jang o'tkazmoqchisiz yana? Xudo xolasa mana shu jangimdan keyin yanvar oyiga yana bo'yamoqchiman bir oydan so'ng. Xudo xolasa tez-tez kamarga yetib borish kerak. Kamarga xudo xolasa keyingi jangimni inshaalloh qilaman. Shu oxirgi payt Nursulton Ro'ziboyev orizda kam bo'lib qoldi. Janglaringizda doim sekundantlik qilardi. Bu safar ham Nursulton Ro'ziboyev chiqadimi? Xudo xolasa Nursulton akam ertaga jangimizga yetib keladi. Albatta trenerim Aziz aka Usmonov va Nursulton akam Ro'ziboyev olib chiqadi o'zlari inshaalloh. Janglarimizda ko'rinmay qolgan sababi shu bitta jangimda ko'rinmadi. Chunki o'zlarini ham bo'ylari bo'lgani uchun, tayyorgarliklari bo'lgani uchun ko'risha olmay qoldik. Xudo xolasa ertaga birga chiqamiz inshaalloh. Ko'proq jangingiz kurashdan iborat bo'ladi. Misol 3 raund to'liq jang qilasiz. 3 raundda endi qanaqadir bu safarga finish qilish Xudo xolasa inshaalloh bu safar jangimiz to'g'ida ham o'zimizni mahoratimizni ko'rsatamiz inshaalloh. Faqat kurash emas, hozir ancha tayyorgarlik ko'rdik. To'g'ida ham qo'l oyoqlarimizni ham qo'yganmiz. Inshaalloh ertaga ko'rsatamiz, xudo xolasa. Bu jangga qaysi zalda tayyorgarlik ko'rdingiz? Bu zalga Saydaliyev team o'zimiz komandamiz Paxtakorda yangi zalimiz ochilgan. O'sha zalda tayyorgarlik ko'rdik jamoa bilan. Nodirbek, jangingizga omad tilaymiz. Xudo xolasa yaxshi g'alabalar kutib qolamiz. Rahmat katta. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turinglar.